Ustoz, tahorat qilgandan keyin qo'lim sal tilinib ketdi-da, qizil rang ko'rindi, lekin qon chiqib, qon oqmadi. Shunda tahorat sinadim, sinmaydimi? Yo'q, sinmaydi. Qon chiqib, o'sha chiqqan joyidan chegarani buzib oqsa tahorat sinadi bizning mazhabda. Lekin qon bir joydan chiqdi-yu, oqmadi. O'sha yirtilgan joyi chegarasini ichida turibdi. U nima bo'ladi desa, tahorat sinmaydi. Tushunarlimi? Rahmat ustoz. Salomat bo'ling. Rahmat, katta rahmat.